Assalomu alaykum, Bek Andijon kanal obunachilari, e'tiboringizga bugun Gag Ion Y model haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Bizni uzoqlashmang, kanalga obuna bo'ling, like bosishni unutmang. Xo'p, unda biz avtor qilishni boshladik. Bu Gag Ion Y mashina hisoblanadi. Rangiga keladigan bo'lsak, rangi xamelion sifat, juda ham sifatli rangdan foydalanilgan. Oldi optik faralarga baho beramiz. Birinchi bo'lib oldi optik faralar keladigan bo'lsak, betlarda mayda qoshlardan tashkil topgan hamda ushbu joyda pavorotnik dalnibrijni svetlari joylashtirilgan. Bu kunduzda yoki kech paytda juda ham sifatli yoritib beradi. Mashinamizning ushbu joy qismiga keladigan bo'lsak, ushbu joyda 360 kamerasi mavjud. Bu kamera bizni atrofimizda tonli ya'ni pon 3D holatda ham ko'rsatib beradi. Undan tashqari oldi qismimizda ushbu joyda palasa atrajeni, ya'ni palasani xotirlovchi funksiya mavjud. Oldiga keladigan bo'lsak, oldida ushbu qismlari xuddi oldi benzinli mashinalar singari teshikchalar radiatorga o'rnatilgan. Bu teshikchalar esa konditsionerimizni bizga bo'lgan sovuqlik yoki issiqlik holatini sifatli darajada qilish uchun havo uchun yo'llar ajratilgan. Mashinamizning balon qismiga keladigan bo'lsak, balon qismi yumshoq, sakar diskali balondan foydalanilgan. Bu BYD'dan ustunligi, buni plastmassa joylari mavjud emas. Hamma qismi esa alyuminiydan foydalanilgan. Bu yurishimiz uchun ancha qulay. 215 55 R17 yumshoq balonlar qo'yilgan. Mashinamizning ushbu joyi nima ekan deb o'ylayotgan bo'lishlar mumkin. Bu mashinamiz zaryadga qiladigan joy, ya'ni ushbu joyda uy sharoitida 7 kilovatlik zaryadchidan foydalanadigan qism hisoblanadi. Bundan tashqari yon qismimizda esa backway joylashgan. Shu backwayimiz esa 360 kamera uchun zatni kamerasi hamda albatta mayda detalni hisoblanadigan, ya'ni mashinamizning pavrot qismi ushbu joyda joylashgan. Xo'p, ushbu mashinamizni Tesla'ga ham o'xshatish mumkin. Qaysi jihatdan eshik ruchkalarini ko'rayotgan bo'lsangiz, Tesla Model 3 niki ham xuddi kuzovdan shu darajada chiqib turadi. Undan tashqari Gag Ion'ning boshqa mashinalari ham xuddi shunday ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni kuzovdan tomoniga ham o'tib oldik. Bu tomonida esa o'zi 380 da oladigan bistra zarrachikni joylashgan. Bu ikki tomonda o'rnatilgan. Negaki deganda ekosini bitta joyda o'rnatmagan, ya'ni quvvatlash uchun port kuyib qolish ehtimoli borligi uchun. Mashinamizni orqa tomondan bir qator ko'rsatib o'tamiz. Eng qiziq joyi bu orqa stoplari hisoblanadi. Orqa stoplari keladigan bo'lsa, juda ham sifatli uzun ikki tomonga tutashib ketgan. Hozirgi kunda Ionlarning o'z funksiyasi, ya'ni o'zining dizayniga kirib qolgan hisoblanadi. Bagaj qismida esa zadni kamera, undan tashqari orqa park noliklari joylashtirilgan. Xo'p, ichiga kirishdan oldin biz birinchi bo'lib bagaj qismini ko'rsatib o'tamiz. Bagaj qismi shu joyda knopkasi mavjud. Endi mashinamizni ochamiz. Bagaj qismi juda ham keng. Tag qismida esa mashinamizga eng kerakli bo'lgan jihozlari mavjud hisoblanadi. Bagajimiz bunisi mexanika. Urushni qo'lda yopamiz. Bu ayon mashina bar zo'r lekin. Xo'p, endi biz mashinamiz ichki qismini tashrif yuramiz. Xo'p, mashinamizning ichki qismiga tashrif buyurdik. Bismillah. Ichki qismimizda esa bizga birinchi bo'lib tashlanadigan multi-rol qismi hisoblanadi. Bu multi-rolda biz juda ham ko'p funksiyalarni bajarsak bo'ladi, ya'ni cruise control, multimedia, boshqa funksiyalar. Bundan tashqari monitorga kelamiz. Monitorda esa bu mashinamiz bir necha xil funksiyalarni bajaradi. Ya'ni sport, normal, eco rejimlari ham mavjud. Ushbu mashinadan tashqari avtohold uncha mashinalarda hozirgi kunda chiqmayapti. Ushbu Gag Ion Y mashinamizda avtoholdi ham mavjud hisoblanadi. Bu mashinamiz orqali biz eshiklarimizni, orqa bagajlarimizni ham ligrofiya qilsak bo'ladi, bemalol foydalanamiz. Eng qizig'i shundaki, bu amerikanskiy mashina ham desak bo'ladi. Nega bunday deyapman aytaman? Scorsese ushbu joyda joylashtirgan. Bu oldiga, bu orqaga.
kameralar ham juda ham tiniq shu mashinamizda. Bu qismga yetib keladigan bo'lsak, bu mashinamizning kaliti, ayon telefon qo'yish uchun joy hamda stakanchiklar uchun bu shu joyga qo'shimcha funksiyalar o'rnatsak yoki qo'ysak bo'ladi. Bu yerda ham kichkinagina cho'ntakchasi mavjud. Bu dokument solgani menimcha. Bardachogi anchagina keng, bemalol narsalar solsa bo'ladi. Mashina juda ham yumshoq. Eng yoqqan tomoni tomdi qaranglar. Tom va shu ko'zda orqada o'tirgan odamlar uchun ham bu juda ham qulaylikni keltiradi. Ya'ni osmon musaffo, bemalol ko'rib kelsanglar bo'laveradi. Shu joyda faralar yoqish uchun knopkalar hamda orqa dvornik, oldi dvorningni ishlash uchun ushbu joydan foydalanamiz. Xo'p, azizlar, endi mashinamizning ushbu qismiga keladigan bo'lsak, joy bor, lekin narsa qo'ysak bo'ladi. Hamda bu yerda 100 bit port, hamda 120 vatlik 12 volt tok chiqaradigan qurilkamiz joylashtirilgan. Eng qizig'i ham oldida o'tirgan odamlar endi bo'ldi, jamdan qutuldik. Oldiga oyog'imizdagi narsa qo'yib ketmaymiz. Ushbu joyga 3 kilogacha bo'lgan yukimizni ilib olsak ham bo'laveradi. Bu yana ham xodimga passajir larga qulaylik. Undan tashqari bag orli badajga o'tish uchun ushbu knopkani bossak bas. Devorga o'xshab shiliq-shiliq qilib tortib o'tirmaymiz. Airbaglar, mashinamiz oldi dizayni ham betlari yumshoq ekokozadan foydalanilgan, tepalari ham yumshoq plastikdan foydalanilgan. Undan tashqari bu qismlarda modli zonalar mavjud, ya'ni u oldini ko'rish uchun juda ham qulay. Bizda Devodagi Sparklarda va shiqiy unaqa narsani ko'rish, oldini ko'ra olmaysiz deyarli. Oldi torpedasi biroz kengaytirilgan. Eng qizig'i ushbu mashinamizda motor ot kuchi 204 to'liq zaryadlanib 510 km 6,5 sekundda yuzga chiqish ehtimoli mavjud sport rejimida faqat. Xo'p, biz yana tushuntiradigan bo'lsak, ushbu joylarida konditsioner deflektorlar o'rnatilgan, ya'ni uni xohlagan ushbu joy orqali xohlagan funksiyamizni aytdan o'zgartirsak bo'laveradi. Ana avtoholdni qayerdan yoqamiz deb so'rashinglar mumkin. Avtoholdni ushbu joydan yoqib o'chiramiz. Avtohold hozirgi kunda shahar ichida yurishimiz uchun juda ham qulay bo'lgan funksiya hisoblanadi. Aziz obunachilar, endi orqa qismga o'tamiz. Negaki orqa qism deyapmiz, bizda Matiz, Spark, boshqa mashinaga chiqsak biroz tiqilib qolamiz. Bu mashinaga esa baho berasizlar. Xo'p, mana biz mashinamizni ichki qismiga kirib qoldik. Mashinamiz tagi toza ekan. Yana chiqamiz endi. Loyga botqoqga oyoq kiyimlar ham chiqsak bo'laveradi. Bu kengligini ko'rib turibsizlar. Mashina meni bo'yim biroz pastroq, lekin bu orqaga surilgan holatda ham oraliq masofa bo'ygacha bo'lgan masofa juda ham keng, yumshoqligi jihatdan ham keng. Bu qismda agar yoshi katta onalarimiz savatlarini oldiga qo'yib olsa ham bemalol qisilmasdan ketadi. Chunki mashinaga bo'lgan qulaylik ko'p, orqadagi yo'lovchilar uchun ham konditsioner deflektor, telefonni quvvatlash uchun USB portlar mavjud. Bundan tashqari, sidinamning orqa qismida karmashkalar mavjud, ya'ni bu narsalar solib ketsak bo'ladi. Lekin orqaga o'tirgan odamga juda maza ekan, aka ko'rdingizmi? Bu yerda svetlarimiz mavjud. Xudo xohlasa, ushbu mashinamiz sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Eng asosiysi narxini aytmadik. Narxiga keladigan bo'lsa, jinni bo'lib qolasiz. Bu mashina narxi so'ngdan ko'ra, boshqa gag villardan ko'ra bu mashinamiz narxi ancha arzon, ancha hamyonbop ishlatilgan, nalichada tayyor turibdi. Hoziroq ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling, biz sizga ma'lumot beramiz. Mashinamizni oldi qismi, motor qismini bir qadar ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, azizlar, mashinamizning oldi kapotini ochib oldik. Bunda esa amortizatorlik funksiyasi yo'q. Motor qismida akkumulyator, pirdaxranitun joy, undan tashqari antifriz, tormoz jitkis, hamda bu qismida batareyka axlash liniyasi, tagi qismida esa motori hamda rekompressorlar uchun dvigatellar mavjud bo'ladi. Ko'pchilik so'raydi, elektromilga ham moy almashtiriladimi yoki moy quyiladimi deb. Albatta, elektromilga ham rezektoriga moy quyiladi. Ushbu mashinamizga ham moy quyiladi. Mashinamiz narxi 28,500 dollar. Hozir nalichada tayyor turibdi.
ekranda ko'ringan raqamlarga bir bor aytaman, qo'ng'iroq qilasiz, ushbu mashinamiz nalichada tayyor, xarid qilib olishingiz ham mumkin bo'ladi. Bizdan uzoqlashmang, sizlar bilan Bekzod Bek.